Alaykum, aziz birodarlar, mana o'zgacha mahsulotimizni kutib olinglar. Oltitasi birda. Mana shashlik ko'ralarimizga поставка si bor. O'ta yengillik bilan o'rnaydi. Tagidan tortmasini olasiz, shunday qo'yib shashligingizni pishiraverasiz. Joyiga qo'yib qo'yamiz. Keyin to'rttasi birda, bunga to'rt xil qozon tushadi, mana. 6 litrli qozon tushadi и 16 litrli, 10 litrli, 22 litrli bo'lgan qozonlarimiz tushaveradi. Transformatsiyaga uchraydi. Mana materialimizni qalinligiga ham e'tibor beringlar. Tepa qismi 6 likda bo'lgan. Bu 8 lik trubada bo'lgan. Xudo xohlasa 15-20 yil atrofida xizmatingizni qiladi. Keyin bunga alohida gaz горелка qilganmiz, mana. Har bitta qozoningizga moslashadi. Tepaga, pastga tushib chiqadi. Yengil harakat bilan past baland qilaverasiz. Keyin bu горелка mizni bu tomonga qatirvasa ham bo'ladi. Pikniklarga borganlaringda u bu narsani qaynatgani zo'r ishlaydi. Keyin eshiklarini qilganmiz. Eshiklardan qilish maqsad, o'tinni yoqib, eshikni yopib qo'ysangiz, ancha o'tinga эконом bo'ladi. Issig'i chiqib ketib qolmaydi. Shu uchun eshik qilingan. Keyin дымоход larimiz bor. Evaningiz oldiga qo'yasiz, hech qanaqa tutun qaytarmaydi. Shunday tashqariga chiqarib yuborasiz, toza turadi. Kuli ham tagiga tushmaydi, kuli idishiga tushadi, olib borib to'kib tashlaysiz. Xo'p, bu o'chog'imizni narxiga kelsak, o'chog'imiz o'zi 1 million 400 ming. Bu qo'shimcha uskunalari bilan 1 million 600 ming bo'ladi. Agar to'rtta qozonini ham olaman desangiz, 2 million 100 bo'ladi. Manga gaz горелка si ham kerak, ishlaydi. Boshqa o'choqlarimga ham ishlataveraman, uyda boshqa narsalarga ham ishlataveraman desangiz, 200 ming turadi. Bu ham qo'shiladi. 2 million 300 ming bo'ladi. Xo'p, to'lov turlariga kelsak, mahsulotimizga заказ qilasiz. Mahsulotimiz 3 kun ichida sizni qo'lingizga yetib boradi. Yetib borganda aynan siz заказ qilgan mahsulotligiga ishonch hosil qilganingizdan keyin, hamma yo'g'ini ko'rib olganingizdan keyin pulini sanab berasiz. Ungacha umuman pul bermaysiz, faqat telefon orqali заказ qilasiz. Shu bilan bo'ldi. Mahsulotimiz 3 kun ichida yetib boradi uylaringga. Agar shu mahsulotimiz kimgadir yoqqan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatimiz bor. Bizni manzilimiz Farg'onani Chimyonida joylashgan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.